Funduz Ameke'nin kısaları filmini namayiş etedi. Ama gecem bugün yenge kız oku birazsız ha? Bittesi de ettiyiz. Yana bitti ayeti birin. Ha, haligi, çikollerinin yok doyu hakkı dergisi var o. Uşarlı sana ha? Rejisörler Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bayi. Bunu zaman ki bizge yordam verin. Erke daha bir gün vardı. Biz onu top olma yapmış. Minin de bir kim maşa oynayışki yeremeyim ben. Bunda kuvatır ol yapmış. Çakır zekem daha bir mi yaptı? Hop yakşı yürüyler karap kuramız. Biz oynayalım çıktı. O yerde bir gün edigen Joyhan yok. Ben onu anayada kurgan değil buludum. Kayağı da görmedi ki. Yakşıra kareyler kız açını vurgan iyiler. Kanakır. Hii. Anam. Kanım. Kandayı varıp da. Bunda zaman ki siz onu kur yapsız mı? Ha? Kanım enge joy bir. Sizlerge irtayak veremen. Orman yakasında bir bağ var eken. O bağda bir sarık tavuğunu üyü var eken. Onu aşxanasiyam, yataqxanasiyam sarışta eken. Stul stullarda brontayam gert yok eken. Kulla sarıq tavuq sarışta beke eken. Güldollarga güllar koyulgan, derizalarga dazmollangan toza darpardalar osilgan. Har kuni unikiga dugonasi kabutar kelib turar eken. İkkovlari yüzmi yüz oturib olib, pechini yeyishar eken. Keyin chaqchaqlashib, ish tikib o'tirishar eken. Kabutar to'qir ekan. Tovuq esa tikish, yamash bilan mashg'ul bo'lar ekan. Uni cho'ntagida hamisha igna, angishvana va qaychi bo'lar ekan. Yordamini hech kimdan ayamas ekan. Shuning uchun ham uni hamma maqtagani maqtagan ekan. Juda yaxshi tovuqda. Sariq tovuqmi? Ha, biram chiroyliki, yana domboqqina. Ha, domboqqina. Buni eshitib tulkivoyning qulog'i ding bo'pti. Domboqqina, oho, yumshoqqina. Tulkivoyni og'zini suv kepti va g'izillaganicha uyga yuguribdi. Domboqqina, yumshoqqina. Ha, nima bo'ldi og'zing qulog'ingda? Oo, o'rmon yaqinida bitta tovuq yashar ekan. Biram domboqqina, ayoliqqina emish. Hozir uni tutib kelaman. Ungacha sen qozon osib, suv qaynatib tur. Xo'p. Biz o'sha sariq tovuqni pishirib yeymiz. O'rgilay. O'zim mazamatimdan. Tulkivoy uydan o'qtay otilib chiqib ketibdi. Tovuqni uyga yaqin borib, daraxt panasi berkinibdi. Shu mahal eshik ochilibdi. Yaxshi bordi, Gonajon. Xayr. Chiqardi, Gonajon, xayr. Tovuq o'tin olgani omborxonaga kiribdi. Tulkivoy oyoq uchida uyga kirib, eshik orqasiga berkinibdi. Sariq tovuq bir quchoq o'tin olib, uyga qaytibdi. Shu payt birdan Tulkivoy uni tappa bosib shunday tez qopga tiqibdiki, sho'rlik tovuq qaqalashga ham ulgura olmabdi. Qo'lga tushding, do'ndiqcha? Tulkivoy qopni orqalab uyga jo'natdi. Tovuqning nafasi qaytib, tipirchilay-tipirchilay qo'rqqandan qaqalay boshlabdi. Lekin sho'rlikning ovozini kim ham eshitardi? Kabutar esa hali uzoqqa uchib ketmagan ekan. U dugonasini Tulkivoy yegani olib ketayotganini tushunibdi. Uni vahima bosibdi. Shunda u Tulkivoydan bir necha qadam narida yerga qo'nib, qanotini sudraganicha dik-dik sakray boshlabdi. Iye, yaralangan kabutar, baxtimda o'rgilay. Shoshma tasaddiq, qozonda senga ham joy topiladi. Voy, hozir tutib oladi. Hop! Qush uchibdi. Shu payt sariq tovuq cho'ntagidan qaychi olib, shosha-pisha qopni kesibdi. Keyin bir toshni olib, qopga sopdi-da, bir zumda qopni tikib, qaychi bilan ignani yana cho'ntagiga sopdi-da, g'izillaganicha uyga chopibdi. Voy la'nati, men bu yaramas qushni albatta tutishim kerak. Kabutar sal yuqoriga ko'tarilib, tovuqni o'z uyiga yugurib kirib ketayotganini ko'ribdi. Shunda qush qanot qoqib osmonni falakka ko'tarilibdi. Xayriyat, qopdagisi qochib ketolmadi. Xullas, Tulkivoy qopni orqalab uyga kelibdi. Qarasa, dasturxon yozilgan, qozonda suv qaynab turganmish. Chiqdingmi? Bo'lmasam-chi?
Ko'rding, og'irligini? Oo, bugun ziyofat zo'r bo'lar ekan. Er xotin qozon boshiga borib, qopni og'zini yechishibdi. Va uni silkita boshlashibdi. Qopdagi tosh qaynab turgan suvga shalab bitib tushibdi-yu, suv sachrab ikkovini kuydiribdi. Er xotin tulkilar dod soganicha o'rmonga qochib ketishibdi. Shundan beri ularni hech kim ko'rmabdi. Tovuq bilan kabutar esa tovuqning uyida birgalikda baxtli hayot kechira boshlashibdi. Yashasin sariq tovuq, yashasin kabutar. Yashasin tulki voy. Qunduz amaki, keling bekvacha o'ynaymiz. Ayo, eplomasam kerak. Jon, amaki, bir martagina o'ynay. Xo'p, mayda, mayda, faqat bir martagina. Senilikkacha sana. Nega endi qolmaysan ima? Chunki sen bizdan sekinroq sanaysan. Yo, juda tez sanamaylar. Yuring, Qunduz amaki, bekinamiz. Necha bo'ldi? 48, 49, 50 olg'im. Qunduz amaki. Qayerdasiz? Amaki, javob biz qidirgani ketyapmiz. To'xonani ko'raylik-chi. U yerda ular yo'q, ko'prik tagida-chi. Ular hech qayerda yo'q-ku. Ana ular. Qo'lga tushdingizmi? Siz g'iromlik qildingiz. Uyga bekinmasligingiz kerak. Men bilmabman. Bilmasiz-chi, bilib oling. Ha, yaxshi, yaxshi, kelinglar. Men sizlarga bir ochopat cho'chqa haqida so'zlab beraman. Uy bekasi har kuni uni ertalab atala bilan boqar ekan, lekin bugun negadir cho'chqacha ovqatga qayrilib ham qaramabdi. Jonimga tegib ketdi atalasi. Boshqalarning ovqati menikidan mazaliroq. Meni ham biron shirinroq narsa yegim keladi. Cho'chqacha mushukni sut to'la idishini ko'rib qopdi. Aha, mana hozir miriqib shirin sut ichaman. Cho'chqacha shosha-pisha bir xoplam sut ichib hayron bo'pti. Oy, muncha bemaza. Ha, buni mushuk qanday icharkin, ha? Cho'chqacha tumshug'ini jirib nari ketibdi, lekin o'z atalasini hali ham ichkisi kelmabdi. Ha, mana bunisi sutdan shirroq bo'lish kerak. U tovuqlarni qiyratib, don yegani bo'ynini egibdi, lekin olish oson bo'lmadi. Nihoyat bitta donni og'ziga olib yutib yuboribdi. Buni nimasini yeydi, tavba, shu zig'irdakkina narsaga shuncha ovoragarchilik. Tovuqdek ahmoq jonzot yo'q deb to'g'ri aytisharkandi. Cho'chqaning qorni ochibdi, lekin hali ham o'z atalasini yegisi kelmabdi. U chuvalchangda talashayotgan ikkita o'rdakni ko'rib qopdi. Bu narsa albatta tovuqlarning ovqatidan yutimliroq bo'lishi kerak. U xur-xur qilganicha o'rdaklarga tashlanibdi. Ular chuvalchangni tashab qochishibdi. Cho'chqacha chuvalchangni og'ziga opdi-yu, shu zahoti tuplab tashlabdi. Ey, muncha jirkanch bu paytolmas, sutdan ham bemaza-ya. Tavba, o'rdaklar qanday yesharkina bu savilni? Cho'chqachaning qorni judayam ochibdi, lekin haliyam o'z ovqatiga qayrilib qaramabdi. U kuchukchaning uyasi oldida yotgan suyakni ko'ribdi. Ha, mana bu chuvalchangdan shirroq bo'lish kerak, shuni yeyman. U suyakni og'ziga olib kemirmoqchi bo'pti. Ey, muncha bemaza, yana yog'ochdek qattiq. Kuchuk buni qanday kemirarkin, ha? Tishini sindiradi-ku. Uning qorni judayam ochibdi, shundayam o'z atalasini ichkisi kelmabdi. U quyonlarni mazza qilib o't yeyishayotganini ko'ribdi. Mana men yeydigan ovqat. Men ham quyonlardek o't qovushiman. U g'izillaganicha ferma orqasidagi bedapoyaga boribdi. Qarasa, o'tlar shunaqangi ishtahali emishki, u o'tlarni chaynamay yuta boshlabdi. Lekin qorni to'ygach, o'zini juda yomon his qildi. U cho'chqaxonaga qaytib kelib, kun bo'yi ingrab yotibdi. Sho'rlik cho'chqacha. Oy, yuragim og'riyapti. Yeganim dedi emas, baloyi azim ekan. Cho'chqacha sal tuzalgach, o'zicha shunday o'ylay boshlabdi. Sutda mazamatra yo'q. Don bilan-ku qorin to'ymaydi. Suyak judayam qattiq. Beda yeb lohas bo'lib qoldim. Oxiri nima bo'ldi?
Karnı güdeyem açıp gitti. Şun dedi bu uzunin bir kazanlı malum atalası aldıge barıptı. Uzun mu atalandan koymasın. O atalasını hammasını pak pak izle çürüptü. Oy, bırem mesele, bırem şirin ki, hiç kaçan buna kaşırın atal içmegendim. Şu günden başlayıp çoşkaşa, bütün firmada en mazali avukat uzun mekki deyip oylaydıgen boptu. Rasta, çivacın ham avukat mı? Senge maymun jaldi samsa yakadı mı? Kunde zamak ki, o pişken mikin? Allah kaç o pişken? Yürüyler, karab kuramız. Ha, yürüyler. Yürüyler.